ko'ylak mashinada tiqilib yotibdi o'rtoqlar puli nechi pul 100 muzaffar aka bir yuz yetmish ming so'mda bo'pti eiaylaib kelaylik hop bilet olgan odam уже ko'ylak olgan bo'ladi biletni chekini tashlaysiz misol tashlagan pulingizni tashlaysiz tagidan сразу razmer rangini yozib yuborasiz bo'ldi I e adresingizni yozib yuborasiz уже siz bilet oldingizmi ko'ylak avtomатически o'yin misol ikki uch kunda bo'ladigan bo'lsa ko'ylagingiz uzi yetib boradi qalaysiz opa rahmat puli nechi pul uni o'qidim qanday ko'ynik qanday ko'ylak bolalar sizlar opa singlinglarga o'zinglar rossiyada bo'lishinglar mumkin boshqa davlatda bo'lishinglar mumkin buyoqdan men o'sha opa singlinlarnimi yo onanglarni razmerini yozib yuborsanglar bo'ldi man bu yoqdan rangini tanlasanglar man u yoqdan o'zim jo'natib yuboryaman uylarga bilet olgan odam уже ko'ynaklik hisoblanadi kamiga yana 5 ta telefon qo'yganman 5 ta redmi qo'yganman 5 ta telefondan bittasini yutib olishingiz mumkin 5 ta odam yana telefon yutib olishi mumkin tak. mana hozir oyog'imdan <laughs> askim yo'q da qizlar Bu хотя mayli hozir <laughs> sal pasaytiring ko'ylagga men ko'rsataman